Hali erta shekilli, Dilon. Toksikozim boshlandi. Toksikoz, xo'p, et, nima xohlaysan? Hammasini olib kelib beraman. Bolam uchun hamma narsaga tayyorman. Sababi qilmaysiz. Bunga qara, san et bo'ldi. Atajonni sansiragim kelyapti. Nima man odamni sansiraysan san? Ey, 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 man hayotda odamni sansiratib qo'ymayman. Jinni? Abror? Ov! Abror. E, kelin, qarangchi, yarim kechasi kim sansirab chaqiryapti mani? Man chaqirdim sani. Abror, E, Yo'q, yo'q, adam meni chaqirdi. Seni chaqirmadim. Sani chaqirdim, Abror, sani, sani. Man tushunmadim, san qanaqa? Ne? Tushuntir. Kelinlik sizni sansirashga toksikoz bo'lib qolibdi, ada. Nima uchun? Navarangiz uchun-ku, ada, navara, navara uchun. Navaram uchun bir marta, faqat bir marta. Yaxshi. Rahmat. Ha. Bolani qaytmaging kerakmi? Yana nima bo'ldi? Nima yig'layapsan? Sen baribir qilmaysiz. Ha, qilaman, ey, bolamiz uchun-ku. Atajonni urgim kelyapti. Tushunmadim. Bor o'zingni ading ur. Ja haddingni oshib ketmayapsan, sen mani adamga qo'l ko'tarasanmi hali? E, Ata, bexosdan qo'li tegib ketdi. Bexosdan emas, ati qildim. Ke, Abror, ke, urishasanmi? Tushuntir, qani. Endi navarangizni bitta ko'zi ko'k, burni puchuq bo'lishini xohlamasangiz kerak, ada. Yo'q, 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 burni puchuq bo'lmasin, lekin bizlarni sog' joyimiz qolmasin, aka, mayli, mayli. Bir marta, oxirgi marta. Oxir oxirgisi. Atajon. Man Atajonni yuziga sepkim kelyapti shuni. Ada, men hozir o'zim sizga tushuntirib beraman. Tushuntirma menga. Man o'zim bilaman nima qilish kerakligini. Nima? Yo'qollaring. Tug'ib keyin kelasanlar. Abror, unaqa qilma. Yo'q.